Assalomu alaykum, men Tursunali Mardonbek. Bugun mana sizlarga tumanimizda, Charxon tumanida ro'y bergan yangi o'zgarishlar va yangiliklar bilan sizlarni tanishtirib boraman. Shahrixon tumani hokimi Hikmatullo Dadaxonov prezidentimizning farmoni bilan ta'sis etilgan mehr-saxovat ko'krak nishoni bilan taqdirlangan saxovat va ko'mak umumxalq harakatining faol qo'llab-quvvatlab kelgan tadbirkorlarimizdan biri O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputati Odinaxon Otaxonovani yuksak e'tirof bilan muborakbod etib, unga tuman hokimligining tashakkurnomasi topshirildi. Tadbirkorimiz Odinaxon Otaxonovani kelgusidagi ishlariga va kelgusidagi amalga oshirmoqchi bo'lgan barcha faoliyatiga omad va zafarlar tilab qolamiz.